Hozirgi vaqtda ayrim bolalar. Ha bo'ldi, og'iz ochib sraz o'tirar ekamiz-da. Qo'ntirganmi? Tarovihga. Sanmi? Nima mana eshik suqqanmi? Vau, jonkalarim, toychalarim. Do'stim, mana qiziqadi. Astag'firloh, tavba. Ha, men qara, o'zingdan kimdir riyasan-a? Billa video olgansan, podpisansan keling. Ro'zadan oldin olganman-da, olgan bo'lsam-a? Ketadimi? Siqitmisan? Ey, bu bo'lmasa nosam chekasan, og'zing ochgandan keyin. Uyat, do'stim. Vau, orqangda chiroyli qiz yo'q. Qara, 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 qara. Somsiyimizmi, shashlikmi? Farqi yo'q, sen. Bollaman taksim kelib bo'pti, gaplashamiz, charchamaylar. Iftorlikchi. Iftorlikka ketaman mana. Qabrga qilmoqchi edik iftorlikni. Qizim bilan og'iz ochaman, maylimi? Qiz nomahram iftorlik bo'lmaydi-ku. Oladigan qiz bilan mumkin, tushunyapsiz? Ey, nima unaqa bo'lmaydi? Men chochimni oldirib kelib qaytaman. Bo'yningni uzolaman, yana kichetini oldirib, tepasini qoldirib kelgan, qirt tashiyman kalqib. Hop, hop, hop. Qana bo'lamiz o'zi? Aka, ikki chetini olasiz-da, tepasiga tegmaysiz, xo'pmi? Azgina uchidan olib qo'ysangiz yetadi. Mana shu ikki chetini kaltaroq qilsak bo'ldi. Uydagilar qaytarib olishmaydimi chiqdi? Ha, yo'q, aka, uydagilarga javob. Hamma olga o'xshagan isqirt, yana o'zing bilganday oldirib keldingmi? Mana oldirdim-ku. Shuni oldirgani yo'qol ko'zimga ko'rinma, bor tepasini ham oldirib kel. Universitetdagi talabalar. Uka, mana birinchi kursga ham kirib olding, endi maqsadlar qanaqa niyatlar? Avvalambor shu institutni yaxshi baholarga o'qib bitirib olib, bundan keyin bitta zo'r ishni boshini ushlash, keyin kursdoshim kumush boru, o'shanga uylanib, baxtli oila qurish, undan tashqari karyeramni qilaman, davlatlarni kezaman, dunyo kezaman, maqsadlar ko'p. Ke planlar nima bo'lyapti endi? Aka, planlar tayyor. Kumush ham tayyor, men ham tayyor, faqat institutni bitirib olsam bo'ldi. Ha, ukam kumush nima bo'ldi? Biznes bo'ldi. So'kmasanmi? Yo'q, aka, biznes bo'ldi faqat, kumush bo'ldi, yo'q, erga berib yuborsa, bu institutni bitirgunimcha nechta qiz uzataman. Ukam. Ukam. Birinchi kursdagi maqsadlari, ya'ni qizlar, bizneslar nimadir, hammasi o'z kuchidami? Aka, amallab shu institutni bitirib diplomimni olsam bo'ldi. Maqsad-maqsadiga qotay. Some always on town, I get out the streets, I don't fuck with the violence. Like